Assalomu alaykum. Tomorqachilik kanalining a'zolari, aziz ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, Jannat makon vodiyning Oltiariq tumanidamiz. Bugun 19-aprel 2026-yil ilg'or eng zo'r uzumchilar vataniga Oltiariqqa tashrif buyurdik. Mana shu yerda uzum agrotexnikasi, uzum yetishtirish bo'yicha juda ko'p ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Xudo xolasa bizni kuzatib boringlar. Like bosinglar. Uzumga qiziqadigan do'stlarga jo'natib qo'yasizlar. Men hozir kamera ortida dehqon ukamiz bilan gaplashaman. Alloh taolo bu dehqonlarga mehnatkash, zahmatkash, mehnat sevar ukalarimga yana bir qandaydir bir fazilat berganki, uka, hoji aka, shu meni ko'rsatmasangizda bemalol qancha ma'lumot bo'lsa men aytib beraveraman deyapti. Albatta kadr orqasida suhbat olib boramiz. Bizni kuzatib boringlar. Ukamga like bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Uzum yetishtirishning turli xil uslublari, o'zini qandaydir bir agrotexnik har kim uzum yetishtirsa o'ziga xos qandaydir bir yo'llar bilan harakatlar bilan agrotexnika bilan ish qiladi. Mana e'tibor beringlar, mana shu 2 yillik kaltak bo'ladigan bo'lsa, men o'tgan yili bahorda chiqqan xuddi mana shu ko'k novdani qarang, mana ko'k novdaga o'xshab, mana shu yerdan chiqqan o'sha. Mana shu yerdan chiqib rivojlangan 3 metrmi, 4 metrmi, lekin bu ukamiz mana shu yerga qo'ygan kaltakni, mana shu kaltakni taxminan bir 80 sm, 1 metrga yetib yetmasdan qo'ygan va mana shu kaltaklarda, mana shu sariq kaltak deydi, sariq kaltaklarda yangi novdalar shakllanib turibdi. Mana shu agrotexnikani mana yer, tuproq ostiga o'sha ishlov bergan, juda ham chiroyli qilib ishlovlarni bergan, yonida suv sharaqlab oqib turibdi. Xo'p, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Rahmat. Mana o'g'itlarimiz. Mana shu yerni ko'rsatib qo'ying, mana shu yerni. Ana. Yana bu qanday o'g'it? Mineral o'g'it? Bu fosfor. Amofos. Shunaqami? Amofos. Fosfor. Qoyilman. Bu har bir tubni tagiga ko'milganmi shu? Qancha uzoqligida? Mana shu uzumni qancha uzoqligida ko'milgan? Dorini tushishiga qarab, ozroq imkoniyatidan kelib chiqib har qanday dehqon. 1 yil ozroq, 1 yil ko'proq solishi mumkin. Dori ko'proq bo'lsa, uzoqroqqa solaveradi. Agar dorisi kamroq bo'ladigan bo'lsa, yaqinlashtirib, yonroqqa solaveradi. Yerda tagiga ko'milib bo'lsa, biz hozir mana shu tuplariga 1 kilodan solganmiz. 1 kilodan? Har biriga? Har biriga. 2 yog'igami yo bittasi bir tarafga solingan? 2 yog'. Bu tomoniga yarim kilo tushgan, u tomoniga yarim kilo tushgan. Men ochib ko'rsataman bu tomonni. Mana shu ko'raylik mana. Mana shu yerni ko'raylik. Mana. Ana to'g'ri. Fosforga qo'shilgan yana boshqa nima ham mineral o'g'it ham bormi yo faqat? Bor, qo'shaveradi. Qanaqasini kaliy qo'shasiz, o'ziga yoqqani yeriga qarab. Sho'rroq yer bor, zakroq yer bor, o'shanga qarab qo'shishaveradi. Uzumni o'sishiga, rivojlanishiga qarab, yana mana dorilarni solib, taylarni chovib, chiroyli qilib suvga tayyorlab qo'ydik. Xalas qilib yaqib qo'yibsiz uka. Dorini xudo xolasa mana 3-4 kun sabr qilsak, o'ziga olsa keyin suv beriladi. Mana shu yerdan suv ariq ochib suv berasizmi? Yo'q, ashunday ichadi. Yoppa qo'yasiz. Demak, ildiz sistema ham mana shu yerlarga yoppa bosganda, kimdir ariq ochib ochadi. Kimdir yoppa beradi. Qaysi sizni tajribangiz? Ariq ochib suv berish o'zi asli nimaga to'g'ri kelaveradi o'sha. Yaxshimi? O'shanisi yaxshi. Hozir endi bizda ariq ochishga imkoniyat yo'q. Bu tomonimiz pastlab ketadi. Mana bu yerda ariq bor, ariqqa suv urib yuborish mumkin. Shuning uchun biz ariq ochmaymiz, yoppa qo'yasiz. Yoppa qo'yamiz. Juda yaxshi. Unumdor yerlarda ariq ochib, chiroyli qilib
Hozir o'zi asli suv berish shart emas uzumga. Hozir Chilla suv ichgan bo'lsa, chilla suv ichmagan bo'lsa, suvga tashlaydi uzum, suv beriladi. Yaxshi. Mana shu yoshlarni bittasi ortiqcha mana. Ana. Demak, bitta nodada bitta osh qo'yish kerak. Xuddi shunday. Qaysi birini? Birinchi poyaga yaqinini yo poyaga uzoq ikkinchi qoshiq nimani qo'yish kerak? Osh. Hosilni ham bo'lgani bor mana. Katta bo'lib, chila berib, chiroyli bo'ladigani bor. Ikkita bo'lib, ikkitani bunday qilib qo'yib qo'ysiz, mana shunday qilib hozir bu baylab chiqiladi. Buni dehqonlar o'zi juda yaxshi biladi. Ikkita berib kichkina mayda mana u yetkazilmay, qiynalib, birovga elanib sotgandan bitta qo'yasiz, doni yiri bo'ladi. Kelib o'zlari chiroyli qilib, menga bermasangiz bo'lmaydi shu o'zimda deb olib ketishadi. Talashib. Mana shu ikki o'g'ashda farq bor hozir mana qarang. Bunisi kichikroqmi? Bu kichikroq, bu kattaroq. Kattaroq. Yelkasi bor mana. Buni qo'yish kerak bo'ladi. Buni olsang mana u uchidagi oxiriga o'tgan yilgi ko'k kaltamizni bir yil kalta qilib qo'yganmiz mana. Shu uchidagini mana shu ikki o'g'ashni qo'yib beraveramiz. Keyingi yiliga mana shuni tarbiyalaysiz, to'g'rimi? Juda zo'r. Yo'q, keyingi yiliga bu olib tashladi, mana bu orqadan qo'yiladi. Orqadan qo'yiladi. Uch kalta qo'yilmaydi. Cho'zilib ketib qoladi unda. Yetib borib bo'ladi. Tushunarli. Mana ular mana 2 yilga vashilar. 2 yillik bu. O'tgan yilgisi mana bu. Yilgisi u sariq, sariq kaltak. Endi sariq kaltak yaxshi meva beradimi yo qorazangdagi chiqqanlar qorazangdan ham chiqadimi mana? Ular yaxshi hosil beradimi? Nima deysiz? Yo'q, sariq kaltakdan chiqqani yaxshi beradi. Sariq kaltakdan qo'yaverish kerak, a? Bu zangdagilarni olib tashlaydi. Zangdagilar olib tashlanadi. Hop. Endi bitta savol bordi. Hozir siz hantak, sho'ra hantak qilib bo'ldingizmi? Hop, bitta joyda shu kunlarda, video qildimda, o'sha dehqon bola aytdiki, hozir qilmayman dedi, sho'ra hantak dedi. Nega desam, mana buni ochib qo'ysam dedi, hozir quyosh dedi, mana buni poyasini dedi, qatirib dedi. Ertaga boshda donani katta bo'lishiga zarar keltirib qoladi. Quyosh yomon. Salqin bo'lsa dedi, bu yaxshi bo'lib katta bo'lib oladi, gullab oladi. Gul to'kilishi bilan keyin kesib tashlayman dedi. Men aytdim, mana uni qayilsangiz zohoyib yaralanadi-ku keyin desam, yo'q dedi, buni dedi, hozir qayilsangiz bo'ladi dedi. Lekin u paytda dedi, men gullagandan keyin qo'yganimda qaychi bilan kesaman dedi. Siz nima deysiz shunga? U ham bo'laveradi. U fikr ham to'g'ri fikr. Mana boshgacha bo'lgan yangi surx kalta edi, yangi kalta edi, nodani. Mana boshgacha bo'lgan bagini olganmiz. Mana birinchi boshgacha, birinchi boshgacha mana birinchi bosh tepasida mana salqinib turibdi. O'zi bak hech qachon pastga qarab bo'lmaydi. Mana u pastga qarab turgan bakam bugun hozir buni yotkizganimga pastga qaradi. Bu ertaga bunday bo'lib tepaga ko'tarilib, bunday bo'lib tepaga soyabon bo'lib, soyabon bo'lib, soyabon bo'ladi. U quyosh kuydirishi boshqa uzumda kam quvvatligidan bo'ladi. Kam quvvatligidan. U mana u noda bilan mana u nodan farqi bor. Mana shunday bo'lib, yurolmay qolib ketadi issiq joydagi narsa. Mana shunday qoladi qatib. O'smaydi. Bu mana shu o'sha nariga yuz tomonidan, asfalt tomonidan orqa oxiriga borib tushadi o'shadan hozir. 4-5 metr o'sadi. O'shaqa tushadi o'shaqa. Keyingi yiliga o'zingizga yoqqan, chiroyli, tanajoni sog', hosilga yaxshi yotadigan kaltakni tanlab, yaltirab turgan, chiroyligini qo'yib, mana 1,5 qarich qo'yilgan. Bunisi ham mana 1 qarichdan sal o'tgan mana 1 qarichdan sal o'tgan bunisi ham. Bu shu yetadi bunga. Endi asosan bu kaltak qo'yishda ham tanaga ham bog'liq bo'ladimi, bo'lmaydimi? Tanani ko'tarishiga qarab, quvvatiga qarab qo'yadi. Boshiga qarab. Mana uzumlarimiz o'zi yechinyapti mana. Qo'tlarni yechyapti. Bu Xudoga shukr, ko'z tegmasin. Yechyapti. Bu ustini yechyapti. Kuchga to'ldim degani. Kuchga to'ldim degani. Kuchga to'ldim degani. Shunaqa zo'r ma'lumot.
Ularni ham ko'rsalar ham bo'ladi. Zo'r ma'lumotlarda bular. Endi buni siz olmagansizda, to'g'rimi? Yo'q. Lekin nima sababdan olinadi, nima sababdan olinmaydi? Buni endi ko'p odam mana bu simga teggan, temirga mana bizda hozir sim temirga teggan joylari ko'p valishlar temirdan bo'ladi. Aha. Temirga teggan joyiga bunga yopishib mana humusga yurib shira tushadi mana mashikka. Kasallik. Kasallik shundan kelib chiqadi. Shira tushishi. Demak, yuvasiz, omborxona shet bo'ladigan-da. u yetib kirmaydi buni orasiga. Zahar sepgan yetib kirmagandan keyin ochib tozalab turib, yuvib sepiladi keyin. Mana u mana shunga o'xshab mana shira ham shirani nimalari o'sha shuna bo'lib shuni orasiga kiradi. Buni o'zi aslida shilmasligi kerak. Uzumga yaxshi e'tibor bilan zaharlari, vitaminlari, agrotexnikasi tayidagi, suvi, dorisi, o'g'iti hamma vaqti bilan berib turilsa, kasallik kelmaydi, xudo xolasa, kasallik tayinmaydi. Endi hozir shu paytgacha, mana shu kungacha siz boshida o'sha erta bahor fevraldan-da, fevraldan qanday o'sha kimyoviy dorilar bilan ishlab berdingiz bunga? Asosan endi shu biz tayiga ishlov berdik. Oziqa berdingiz? Oziqa berdik. Sepgan zaharingiz haqida. Kimyoviy zahar, uni endi hamma dorilarda bir xil hammasi ham bashti, firmalari boshqa bo'ladi. Nomlari boshqa bo'ladi. Bunga changa, sho'rga, shiraga, pindiga shunaqa qilib soz sepdingizmi yo'qmi? Sepdik. Birinchi sepganingiz soz. Undan keyin shiraga qarshi sepilgan yo'q, hech narsa sepilgan yo'q. Sozdan keyin hech qanaqa ishlov berilmadi. Endi suvdan oldin sepiladi. Endi tayinlab bo'ldik yerlar. Kasallik kuzatilmaydi, hali hozir tushmaydi. Yo'q. O'shancha sepmay turibsiz. Xudo xolasa, endi kasalliklashadigan payt keldi. Kunlar isyapti. Birinchi alomatlari, birinchi yo'qaydigan kasallik o'zi qaysi shirami yo nima, changmi, nima qanaqa kasallik? Yo, u chang, sho'r, u narsa dehqonni xatosidan kelib chiqadi. Birinchi o'rinda. Unga ham dorini vaqti bilan sepib turish kerak. Shira kunisiga sari kelib tushadi. Sho'r, chang, u misol bir kunda ham yer qizib turganda yer tayini suvni sepib namlab qo'ysangiz, sparena bo'lib chiqib, shunga yerda sho'ri shunga o'nlashadi. Shunaqa namlik ko'paysa ham shunaqa bo'ladi. Namlikdan kelib chiqadi. Sho'rchang kasallik namlikdan kelib chiqadi. Unda yaxshi. Unda demak, mana shunaqa agrotexnikalarga hushyor bo'lish kerak ekanda. Endi hosilga ko'z tikib turgandan keyin chiroyli qilib sezgir bo'lib qolasiz-da. Chiroyli bo'lib. To'xtadingiz, mana bunaqa zahar sepish kerak ekan, o'zi instinkt paydo bo'lib darrov kirishib ketadi shunga. Dori sotadigan dorixonalardagilar ham o'zlari tabiiy bo'lib ketgan bitta uzumni bagini olib borib ko'rsatsa, darrov o'shanga qarshi dorini berishadi. O'sha kasallik tushgan. Buni hujumlashishni boshlabdi-da, mana qarang, mana shunga. Bu nima bu? Bu hali nima deydi? Qorin bargi deydimi? Bu birinchi bargi bu. Birinchi chiqqan barg shunaqa bo'ladi. Bu olinadi. Qarib qolgan uji bu, bu. Bu olinadi, olib tashaladi bu. Qolgan mana qolib ketgan mana otaga. Bo'ldi. Mana qolib ketgan. U eskirgan barg ekanda, eskirgan. Yangi yaltirab turganlar. Ular eskirgandagilar. Tagidan foydalanasizlarmi yo'qmi? Yo'q, tagidan foydalanmaysiz. Foydalanmaysiz. Foydalanadiganlar ham bor. Qanday navlarni yetishtirasiz? Mana shu bog'ingizda qanaqa navlar joylashgan? Bu bog'imizda damiski bor, qora damiski bor. Damiski, qora damiski. Husayn uzumi bor. Qora damiski mahalliy uzumlar. Qora damiski qaysi tomoni? Qora damiski o'sha etakda ozgina joyda bor. U eng oxirida. Hozir ajratib bo'lmaydi uni. Ajratib bo'lmaydi. Yo'q. Endi menga qarang. Qora damiski bilan oq damiski, men oq damiski ko'pda juda. Bog'im bor o'zimda. Men uzumchiman-ku. Mishurinni nabirasiman deyman. Nimagaki uzumni yoshligimda yaxshi ko'raman, peyvand qilaman. Hozir ko'k novdani ana mashinada ko'k novdalarni oldim. Yerda bilasizmi, mes bor, keyin denagli bor-ku.
Bahri pishadi. Kishmish, qora kishmish bor. Chillakidan keyin sirazi pishadi. Zo'r uzun. Siz menga aytingchi o'sha qanday ulasizmi? Ko'p payvand qilaman. Qanday? Qayerga ulaysiz? Birinchi asosiy qo'lingizda kaltak turibdi. Hop, qo'limda kaltak bo'lsa, hop, juda zo'r savol berdingiz-da. Zo'r savol berdingiz. Hop, mana juda ham aziz obunachilar, zo'r savol berdi dehqon bola. Bu dehqonlar biladi, lekin yana o'zimni bilganimcha hozir tushuntiraman. Yana kamchiligini Xudo xolasa to'ldirib beradi. Agar mana shu tub sizga yoqmadi yoki zamonasini o'ta bo'ldi yoki bo'lmasam bozor suymay qoldi, siz boshqa navda payvand qilmoqchi bo'lsangiz, agar bu pastdan kelib chiqadigan imkon qadar o'zi payvandlarni pastdan qilish kerak. Lekin bu eski tanaga payvand hozir qilib bo'lmaydi. Erta bahor iskana qilish mumkin. Endi hozirgi mana 18-aprel kuni payvand qiladigan bo'lsak, aprelda 10dan boshlab mayda 10gacha ko'k payvand bo'ladi. Ko'k payvandni mana shu yelkadan qilinadi. Mana insonning yelkasi mana ikkala boshdan keyingi yelka bo'ladigan bo'lsa, uzunning yelkasi mana shu simdan boshlab shoxlagan joyini yelka deydi. Mana shu yelka deydi. Endi imkon qadar yelkaga yaqin joydan birinchi bo'g'imlarga, ya'ni shu ko'k novdalarga payvand qilish kerak bo'ladi. Hop, hozirlarga men tushuntirib o'taman. Mana shuni hozir payvand qiladigan bo'lsak, mana birinchi bo'g'im, mana ko'rinib turgan bo'lsa birinchi bo'g'im. Shundan gorizontalni shuni kesiladi, ochiladi. Iskanani o'zi yoriladi. Payvand do'sti olib kelib turib, payvand do'sti ham tilcha ochib turib, qo'yib mahkam boylab qo'yiladi. Eng payvandlarning ichida aziz obunachilar, payvandlarning ichida 99% ko'karadigan payvandlar guruhiga kiradigan narsa bu ko'k novdaga payvand qilish bo'ladi. Juda oson va natijali payvandlarga kiradigan. Hop, mana shunday payvandlarni qilsa bo'ladi. Endi mabodo yelkadan payvand qilmasdan balandroq, masalan 4 metr, 3 metrlik valishlar bo'ladigan bo'lsa, valishga yaqin joydan qilgan ham yaxshi. Endi buni bitta yomon tomoni bor. Agar sovuq qattiq keladigan bo'lsa, biz payvand qilgan joyimizdan quriydi. Mana bu yerda sovuq urishi mumkin. Sovuq urganda biz qo'ygan payvand do'stimiz qurib qolishi mumkin. Shunda zarar bo'lib qoladi xolos. Lekin boshqa holatlarda tez mevaga kirib ketadi va hosildorligi yuqori bo'ladi. Siz nima deysiz uka? Bu yerdan yuqoridan uzunni yelka tomonidan payvandlaganingizda, birinchisidan ko'ra ham ikkinchisidan olasiz, uzunroq bo'ladi. Uzunroq narigi olib kelgan birinchi bo'g'im emas, narigi bo'g'im. Ko'k novdangizni uzunroq o'tkazib, plyonkalaysiz, mana yerdan kesasiz keyin. Mana qaytadan kesib tashlaysiz uni. Kesganingizdan keyin xuddi bunaqa bo'lib, mashinaga o'xshab yangi novda chiqaradi u. Yangi ulagan. Juda yaxshi. Ko'chadi. Bunaqa chiqargandan keyin bu yerdan yelkadan ulaganni bir minus tomoni sovuqda ham tez silabi bo'ladi. Keyin mana uzun oq bo'lsa, bunga qorani ulasalay, vaqti kelib bu ham o'zgarib ketadi. Shunaqami? Vaqti kelib bu ham ma'lumot bor edi menda haqiqatan. Shunday bo'ladi. O, taydan chiqmagan. Mana. Mashina payvand qilib ko'raylikmi? Nima deysiz? Menda bor payvandiz. Taydan chiqqandan keyin, mana shu taydan chiqqan uzun. Shunga iskana solib, payvandlagandan keyin xuddi mana shu holat bo'lib, mana yerdan chiqaradi. Chiqargandan keyin mashinaga o'xshab suradi, u surib o'sadi. Mana 1 metrmi uzunni yerda unumdorligiga qarab o'sadi. O'sgandan keyin movi xuddi mana bunga o'xshab pishadi, kaltak pishadi. Kaltak pishadi sarg'ayib. Keyin yilga pishadi. Mana shunga o'xshab pishadi. Pishgandan keyin siz buni yerga polg'ari qilib, ko'tarib yangilaysiz. Yangan joyda 2-3 yildan keyin kesib tashlaysiz. Kesganingizdan keyin o'sha siz aytgan toza nav bo'ladi. Voy malades. Mana shu men hozir palg'ari qilish bor-ku. Palg'ari qilish menga yangilik bo'ldi. U ungacha bo'lganini bilaman. Buni kitobini yozib qo'yganman. Lekin hozir siz aytmoqchisizki, qo'yilgan payvand do'sti yana ham tozalash uchun
genini, qonini tozalash o'ziniki bo'ladi. O'ziniki. Ana payvand tagidan batamon voz kechish uchun siz buni yotqizib ko'mish kerak deyapsiz. Yani O'shanda keyin buni iltizotadi. bu payvandlardan keyin bu mukammal ko'kargandan keyin xuddi monga o'xshab novda bo'lib, sarg'ayib, Shengilga deyapti. hosil beradigan kaltak bo'lgandan keyin, balki yotkizganingizdan keyin yangi nov ikki pindik qo'yib kesib qo'yasiz. Ikki pindikdan ikkita xuddi shunaqa yangi sizga o'sha siz aytmoqchi geni toza ko'chat bo'lib yetishadi. U qo'yilma. ikki pindik kesganingizdan keyin tokka chiqadi. Sira chiqadi. O'sha yilyoq chiqadi. To'g'ri. Judayam zo'r. Ammo siz bilan hozir gaplashib maza qilyapman-ku. Suhbatimiz nihoyatda chiroyli, zo'r, ma'noli bo'lyapti. 15-20 minut o'tib ketdi-yu, video. Bo'lsa bo'lar. Yarim soat bo'lsin. Olimtoy aka, yaxshimisiz? Aziz obunachilar, sizlarga mana shunday videolarda manfaatli tajribalar, bilimlar bo'lgan bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Bizning videolarimizni doimiy kuzatib boringlar, sog' salomat bo'linglar. Yurakchani tirs etkizib qo'ying. Albatta, yurakchani qizartirish kerak bo'ladi. Shunday bilimlarga, shunday ma'lumotlarga yurakchani bosmasa bo'lmaydi-da. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin-ku. Rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Mana shunday bilimimiz, ilmimiz, hosilimiz, umrimiz mana shunday sharqirab suvdek go'zal bo'lib, to'lib toshib oqaversin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.